Kinodan kech kelganimizda oying ikkalamizni ham urishib berganlar esingdami? Yotib qolmabsizlar deydiganlarichi? A, yotib qolmabsanlar-de. Ilyos, san mani kuzatib yuribsanmi? Kim bu, kastimshim? Rahbarim. Turmush o'rtog'iman. Sevdi, gaplari rostmi? Ha, yo'q, tushuntirib beraman, shoh. Yana bitta qoida. Qoidalaringni-chi? Pul kerakmi? O'yin tugaguncha mani begim deysan. Bu kelishuvimizda yo'q edi. Bo'lmasam o'yin ham tugaydi. Oyingni o'yla, Sevdi. Ilyos, iltimos. Begimda. Begim deysan. Begim. Endi bo'shsan. Belki çok incitmişim sevdiğim insanları. Belki çok Yig'lama, Sevdi, san kuchli qizsan. Ha, bilaman, oyi, lekin judayam charchadim. O'g'il bola bo'lib tug'ilsam bo'lar ekan. Yo'q, qiz bola bo'lish judayam qiyin ekan, oyi. Unaqa dema. San qiz bola bo'lsang ham erkaklardek matonating bor. Axir man matonatli bo'lishni xohlamasamchi? Hamma qizlarni adasi, akasi, sevgan insoni suyanchig'i bo'ladi, lekin mani suyanadigan kimim bor? Hecham. Yaratgan doim san bilan, qizim. To'g'ri, u doim man bilan. Endi hech qachon yig'lamayman. Keyin man buni ham achchig'idan olsam bo'larkan. Kichkinaligimda sani kelin qilaman degandingiz. Voy, Ilyosni qaysarligini bilasan-u. Uylanaman deganni o'zi katta gap. Ilyos Sevdi bilan qanaqa qilib tanishganini bilasizmi? Ilyos, hoziroq bularni hammasini to'xtatmasak, oxiri yomon bo'ladi. Kechga qaysi restoranga boramiz? Man turk restoraniga borgim kelyapti. Zo'r, mansiz ham ishlar yaxshi-yu. Ilyos, u yerda san bilan juda ko'p xotiralarimiz bor. Qanaqa xotiralar? Yasmin, biz bolaligimizdan shunchaki do'st bo'lganmiz. Bor, xonamdan chiqib ketgan. Nima? Hozirgina yig'lamayman deb yana yig'lab o'tiribman. Shu bolani deb yig'layapsanmi, Sevdi? Sen uni soxta sevgilisisan, haqiqiysi emas. Ey. Alo. Allo, shoh, vaqting bormi? Ha, tinchlikmi?